Assalomu alaykum, futbol ihlosmantlari. E'tiboringiz markazda futbol dunyosi hamda dunyo futbolida ro'y bergan eng so'nggi yangiliklar bilan Real Futbol kanali. Ayni paytda mana shu rolikka like bosayotgan barcha obunachilarimiz va tomoshabinlarimizga yana bir bor o'z minnatdorchiligimni bildirgan holda bugungi dasturimizni boshladik. Rasmiy xabar: Lampard Istefoga chiqarildi. Chelsea bosh murabbiy Frank Lampard rasman Istefoga chiqarildi. Bu haqda klub rasmiy saytida xabar tarqatdi. London klub rahbariyati jamoaning so'nggi vaqtlardagi salbiy natijalardan qoniqmadi va uzoq davom etgan muzokaralardan so'ng Lampardga chiqish eshiklari ko'rsatildi. Eslatib o'tamiz, Lampard aristokratlarni 2019-yilning yozidan beri boshqarib kelayotgandi. Ko'klar Frank o'rniga Massimilian Allegri yoki Thomas Tuchel nomzodlarini ko'rib chiqmoqda. Eslatib o'tamiz, kommentariyda yozilgan omad silkasi orqali o'z omadingizni sinab ko'ring. Real Food sehrli so'zini kiritib, 100 dollargacha bonusga ega bo'ling. Real Futbol sizga omad tilaydi. Real Modrich bilan shartnomani uzaytirishga tayyor. Asnashring tarqatgan ma'lumotiga qaraganda Real klubi direktori Emilio Butragenio jamoa yarim himoyachisi Luka Modrich bilan shartnomani uzaytirishga tayyor ekanligini bildirdi. 35 yoshli xorvatiyalik futbolchining amaldagi shartnomasi shu yilning yozida yakuniga yetadi. Lekin qaymoqliklar shartnomani yana bir yilga uzaytirishga tayyor. Ibrahimovichning sochini oldirib tashlagani haqidagi surat fotomontaj bo'lib chiqdi. Milan hujumchisi Zlatan Ibrahimovich sochini taqir qilib oldirib tashlagani haqidagi surat fotomontaj bo'lib chiqdi. 39 yoshli futbolchi mazkur rasmni o'z Instagramiga joylagan edi. Sky Sport italyan jurnalisti Zlatanning ikki suratini yonma-yon qo'yib, ulardan biri soxta ekanligini aniqladi. Ularning haqiqiysi 2020-yilning 19-oktabr kuni olingan bo'lib, ikkinchisi kompyuterda ishlov berilgani sezilib turibdi. Shvetsiyalik futbolchi bu suratni e'lon qilish orqali Milan barchasini noldan boshlashiga ishora qilgan bo'lishi mumkin. MU yulduzi ortga qaytadi. Manchester United yarim himoyasi Juan Mata sobiq jamoasi Valensiyaga o'tib ketishi kutilmoqda. Ma'lumotlarga qaraganda ispaniyalik playmakerning Sulsher jamoasi bilan shartnomasi yozda yakunlanadi. Klub 32 yoshli futbolchiga yangi bitim taklif qilmaydi. Valensiya tajribali yarim himoyachini o'z safiga qaytarmoqchi. Mata 2007-2011 yillar valensiyaliklar sharafini muvaffaqiyatli himoya qilgandan so'ng Chelsea'ga ko'chib o'tgandi. Joriy mavsumda Juan Mata Angliya Premier Ligasida 6 uchrashuvda 2 golli pas berdi. Angliya Ligasi Kubogida esa yarim himoyachi 2 o'yinda 1 juft gol va 1 samarali uzatma muallifi bo'ldi. O'z davrida Ispaniya terma jamoasi safida Jahon va Yevropa chempionligini qo'lga kiritgan Matanning ayni paytdagi transfer narxi 7.5 million euroga baholanmoqda. Pochettino Kumanning orzusini armonga aylantirmoqchi. Ronald Koeman Barselonani qabul qilib olgandan beri jamoaga Manchester City himoyachisi Eric Garcia'ni olib kelishni orzu qilmoqda. Klub xo'jayinlari moliyaviy inqiroz tufayli bu transferni amalga oshira olmayapti va ispaniyalik himoyachini erkin agentga aylanishini kutmoqda. Bundan PSG'ni qayta qurishga kirishgan Mauricio Pochettino unumli foydalanib qolmoqchi. Parijliklar ayni paytda Garcia transfer bo'yicha Manchester City bilan muzokaralarni boshladi va ular so'rayotgan summani berishga tayyor. Hozir Garcia'ning o'zini PSG'ga o'tishga ko'ndirish eng asosiy masala bo'lib qolmoqda. Chunki 19 yoshli himoyachi o'zini tarbiyalagan Barselonaga qaytmoqchi ekanini bildirgan. Shuning uchun parijliklar unga shaxsiy shartnoma masalasida katalonliklardan yaxshiroq taklif berishi kerak bo'ladi. Shaharliklar bilan bitimi yozda tugaydigan Garcia'ning transferi 10 million euroga baholanmoqda. Suarez Ronaldo'dan keyin eng yaxshi bo'ldi. Atletico hujumchisi Luis Suarez La Liga navbatdagi turdan o'rin olgan Valensiyaga qarshi o'yinda gol urishga muvaffaq bo'ldi. 30 yoshli urugvaylik matrashlar safidagi dastlabki 15 ta o'yinida 12 ta gol urishga erishdi. Ushbu natijasi bilan u Cristiano Ronaldodan keyin eng yaxshi ko'rsatkichni qayd etdi. Portugaliyalik futbolchi 2009-2010 yilgi mavsumda Real tarkibida 15 ta uchrashuvda 13 ta gol urgan edi. Ma'lumot uchun Suarez yozda erkin agent sifatida Atletico libosini kiygandi. Gvardiola qayg'uga botdi. Manchester City yetakchisi Kevin De Bruyne kamida 1,5 oy jamoasiga yordam bera olmaydi.
Tibbiy tekshiruvlar belgilagan himoyachi sonining orqa tomonidan jarohat olganini va u bir necha hafta davomida davolanish kerakligini ko'rsatdi. Shifokorlar tashxis qo'ydi, Kevin 1.5 oygacha o'ynay olmaydi. Katta yo'qotish, lekin biz oldinga intilishda davom etishimiz kerak. Bu futbolchining o'ziga ham bizga ham zarba bo'ldi. Biz vaziyatdan chiqish yo'lini topishimiz shart dedi Jose Guardiola. Bugun sizlarga yetkazmoqchi bo'lgan futbol yangiliklarimiz shulardan iborat edi. Video yoqgan bo'lsa like bosishni unutmang, kanalimizga albatta obuna bo'ling. Xayr, salomat bo'ling.